Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilarimiz. Bugun sizlar bilan qiziqarli videolarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting va like va podpiska bosishni unutmang. Bugun sizlar bilan Turkiyadagi boyagi chipslarni va ko'kizlarni ko'rsatamiz. Mana ko'rib turganingizda, hurmatli obunachilarimiz, bugun magazindan boyagi eng qizig'i nima oldik? Chips degan. Eng qizig'i boyagi qilib Turkiyaniki 200 gram avvallikda. Keyin bir qiziq holatga olib qoldik. Xo'sh, ko'kizni qarang, ko'kizni qoyil. Xuddi boyagi ko'kiz bilan chips aralashgan. Juda qiziqarli ekan. Men maza qildim. Hurmatli obunachilar, mana Turkiyadagi yana bir kunlik hayotimizlar uchun eng qizig'i mana bu videoda ko'rdim. Mana bu rasmni mana qarasa 3 xil bor ekan. Gap yo'q dedim. Biz boyagi nima desam, uyda ba'zi hollarda o'tirib, haligi bo'lganda nima qilib o'tirib, yeb o'tiramizda. Ovqatdan keyin yeb haligi o'tirib, maqlashgada, simichkan o'yinigada bu. Simichkan o'yiniga o'tiramiz. Turkiyadagi hayotimizda bu sizlarga bir ko'rsatay dedim. Qiziqqanlarimiz albatta like bosib qo'yib, ko'proq haligi qilsa ko'proq narsalarni chiqaramiz, magazinlarni kuzatamiz. Keyin Turkiyada mana bunaqa shanliklarni, Turkiyani shanliklari mana bu shanliklarini mana sizlarga ko'rsatayapman. Kekschalar. Haligi boyagi goh ittalabga mana haligi qilamiz. Ayniqsa muddatini qarang, muddatini zo'r yozadi. Muddatiga maza qilaman bularni. Muddatiga gap yo'q. Muddatlar yozilgan. Ko'rib tursangiz 2026-yildan 2027-yil 4-oy, mana 10-oygacha qolgan. Menimcha 6 oylikda ko'rsatib qo'yibdi. Xo'sh, albatta haligi nimasi eng qizig'i qilib sizlar bilan bugun suhbat qilib, uyga bayka narsalar bor edi, sizlarga video qilay dedim. Kim qiziqsa albatta mana Turkiyani ko'kizi, yana bir ko'kizi bor. Boyagi uyda o'tirib olib qo'yamiz. Bir magazinga chiqqanda, har doim magazinga chiqib yurmaymiz. Bir chiqqanda olib qo'yamiz. Boyagi 300-400 liraga ko'pala narsa bo'lyapti. Mana Istanbul, Turkiya Istanbuldagi mana ko'kizlari, odam boyagi aytganda, boyagi boshqa qilganda, xo'sh, boyagi haligi bo'lganda kelib mazza qilib o'tirib maqlamiz, yeb haligi qilamiz. Eng qiziq joyini ko'rsataymiz sizlarga, eng qiziq joyi. Mana bu kekschalar qarangizlar, kekschalar. Bundan O'zbekistonda bormi yo'qmi? Mana uni ko'ribdi. Multfilmlarda bor edi, bilsangiz agar, multfilmlarda qiziqarli-da. Kekschalarni mana shular 4 lira. Boyagi 4 lira. Nasib bo'lsa, yana keyingi qaysi bir videolarimda qiziqqanlar bo'lsa, albatta Turkiyani supermarketlaridan sizlarga video qilib ko'rsataman. Albatta bu narx-navolarni ko'rsatib boraman. Narxlarni ko'rasizlar, xudo xolasa. Narxlarni ko'rsatib boraman. Tomosha qilib borasizlar. Keyin xo'sh, mana buni qarang. Biz boyagi shakalko'y 4 adet biskut shokoladli deyapti. Shokoladli 400 gram. Ilkash
İstanbul. Hammasi İstanbul belgisi bor. Qoyilmisiz? Video. Xo'sh, yana sizlarga ko'rsatib ko'rsatay desam, juda ko'p aligilar qo'ygan. Va patatesini qo'ygan, patates deydi. Bular kartoshkada, kacha qizilcha, bizga kacha qizilcha deymiz. Mana shunaqadan. Kim mana shunaqa videolarga qiziqsa, albatta kommentariyaga yozib qo'yasizlar. Bundan tashqari mana shunaqa nimalardan, mana shunaqa chipslardan, xo'sh, mana shunaqa nimalardan men o'zimda ham boyagi bitta kanalimiz bor. Xo'sh, Rahmatullo Sharipov mana shu kanalimdan tashqari boshqa bir chet el yo'nalishlar kanalimiz bor. Chet el yo'nalishlar kanalimizga ham videolarni yuklab qo'yamizda. Qiziqarli videolarni olib yuklab qo'yamiz. Qiziqarli kadrlarni. Bizda mana bugungi Turkiyadagi yana bir kunlik sizlarga bir videomizni e'tiborlaringizga havola qildik. Mana shu magazinga chiqqanda mana shunaqa yeguliklar olib kelib qo'yib, deyapmanki haftada, 10 kunda, 15 kunda olib kelib qo'ysak, mana shuni o'zi bir oy ham ketishi mumkin. O'tirib yeb, endi nima qilamiz? Oilaviy hodiq va zaykanda nimadir siqish-qiqlib, bilasiz-ku, odamzod boyagi odam o'zini bir xohishi bo'ladi, istagi bo'ladi. Shunga qarab, o'zimizning xohish istagimizga qarab, didimizga qarab qilamiz. Hurmatli obunachilar, albatta bizni Rahmatullo Sharipov YouTube kanalini albatta qo'llab-quvvatlaysizlar, obuna bo'lingizlar. Undan tashqari qiziqarli videolarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Bugungi mana shu hurmatli obunachilar, mana shu videolarimizni albatta keng ommaga chiqib, mana shu ko'pchilik kommentariy yozib, Turkiyani magazinlarini, narx-navolarni ko'rsatingizlar deydiganlar bo'lib qolsa, albatta keyingi videolarimizda sizlar uchun yana ham qiziqarli bo'lgan, mana bunaqa yana olib kelsak yana qiziqarli bo'lgan, buni ko'rsatmagan yana boshqa chupa-chups, kekslari, shokoladlari va hokazolarni ko'rsataman. Turkiyani yeguliklari kabi havas qiladiganlar, qiziqqanlar bo'lsa, albatta ko'rsatib o'taman. Bizning ana suvimiz, Turkiyani suvi, mana 5 litrlik suv bizni mehmon qildi. Har gal chanqaganimizda bizni eng qiziqarli va aligimiz suvimiz mana bizda Turkiya suvi. Albatta bizni kuzatganlarga, qo'llab-quvvatlaganlarga oldindan rahmat deb qolaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.